Rossiya Federatsiyasidan 11 nafar o'zbekistonlik bolalar yurtimizga olib kelindi. Ularning 6 nafari 3 yoshgacha bo'lgan go'daklardir. Bu bolalarning ota-onasi O'zbekiston fuqarolari va afsuski ular ota-onasi qaramog'idan mahrum bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari O'zbekiston Respublikasi himoyasidadir. Rossiyada qarovsiz, nazoratsiz qolib ketgan va yordamga muhtoj bu norasidalar tegishli mutasaddi idoralar hamkorligi natijasida yurtimizga olib kelindi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining xorijda ota-onasi qaramog'idan mahrum bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining bolalarini O'zbekiston Respublikasiga qaytarish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi qarori va Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan ishchi guruh tuzildi. Ichki ishlar organlari, Sog'liqni saqlash vazirligi, O'zbekistonning Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi xodimlari tomonidan hamkorlikda o'zga yurtda qarovsiz, nazoratsiz qolib yordamga muhtoj voyaga yetmagan bolalarni vatanga olib kelish choralari ko'rildi. İşçi guruh a'zolari Rossiya Federatsiyasida turli shaharlardan bolalarni qayerda saqlanayotganligini, ularning salomatligi qay ahvolda ekanligini aniqlashdi. Kerakli hujjatlarni to'plashdi. Safar davomida qabul qilib olingan bolalarning har biri Sog'liqni saqlash vazirligi xodimlari tomonidan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Tongi soat 6 da Toshkent, Moskva, Toshkent reisi bilan işçi guruh a'zolari bolalarni vatanga olib kelishdi. 11 nafar voyaga yetmaganlar aniqlanib, o'z vataniga, ya'ni O'zbekiston Respublikasiga qaytarish choralari ko'rildi. Xususan ulardan 6 nafari 3 yoshgacha bo'lgan, qolganlari esa 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmaganlar. Barchasi Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasiga qarashli voyaga yetmaganlar markaziga olib kelindi. 3 yoshgacha bo'lgan 6 nafar bolalarni esa Yunusobod tumanidagi bolalar uyiga topshirildi. Qolganlari esa o'zini yashash hududi bo'yicha viloyatlarda joylashgan voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlariga olib borildi. Ijodiy guruhimiz bilan Toshkent xalqaro aeroportida ularni kutib oldik. O'z vataniga qaytgan bolajonlarni ko'zlariga boqsangiz, xotirjamlikni ko'rishingiz mumkin. Bugun ular vatanning mehribon qo'llari borligini anglab yetishdi. Turli sabablarga ko'ra, ota-onasi tomonidan o'zga yurtda tashlab ketilgan bolalar qarovsiz qolib ketmadi. Bunday xayrli ishlar yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan jadal islohotlarning natijasi. Inson qadri barcha narsadan ustun ekanligining yana bir isboti desak, rost gapni aytgan bo'lamiz. Mehribonlik uyi va Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirilgan bolajonlarga davlatimiz tomonidan barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston farzandlarini hech qachon ko'chada qoldirmaydi.